Mening ismim Dilmurod Nashibullayev, o'tmishda 1 million o'zbek dasturchilar loyihasi bilan asoslaridan shug'ullanib kelganman va bir necha yillar davomida dasturchilik bilan shug'ullanganman va hozirda IT sohasida project management yo'nalishiga o'tyapman, ya'ni loyihalar bilan ishlash va loyihalarni boshqarish bilan. Hozirda O'zbekistondan turib chet el kompaniyasiga loyiha menejeri bo'lib ishlab kelyapman. Bugun sizlar bilan g'oyalarni qanaqa tekshirish va ularni qanaqa bozorga taqdim qilish haqida gaplashib olamiz. G'oyani tekshirish nima ekanligini avval suhbatlashib olaylik. G'oyani tekshirish bu g'oyangizni, loyihangizni bir qismini, g'oyani bozorga yoki mijozlarga taqdim qilib olish va shu orqali rostdan ham shu g'oyangiz, loyihangiz mijozlarga kerak yoki kerak emasligini aniqlashtirib olish bilan bog'liq. Loyihani tekshirish uchun avval bozorni o'rganish kerak va bozorni o'rganish uchun masalan taksi servisi misolida ko'raylik. Taksi servisi aytaylik Jizzax shahrida taksi servisi kerak va taksi servisi rostdan ham kerak yoki kerak emasligini aniqlashtirib olish uchun siz avval taksi servislarini o'rganishingiz kerak. Masalan, O'zbekiston bozorida Toshkentni oladigan bo'lsak, Toshkentda MyTaxi yoki Yandex servisi bor. Va shu servislardan farqli o'laroq sizni loyihangizda qanday farqli qismlaringiz bor va mijozlaringizga qanday qiymat olib kela olishini aniqlashtirish kerak. Masalan, bu narxni arzonroq bo'lishi yoki bo'lmasam taksining tezroq kelishi yoki bo'lmasam shaharlararo yurayotgan taksi bo'lishi mumkin. G'oyani tekshirish uchun loyihani eng muhim va eng kerakli funksionalini ishlab chiqib bozorga taqdim qilish kerak. Masalan, mashina ko'rinishida oladigan bo'lsak, mashinani asosiy funksionali bu A nuqtadan B nuqtaga sizni eltib borish. Lekin bu ishni qandaydir bir Malibu ham qila olishi mumkin yoki Matiz mashinasi ham qila olishi mumkin. Va bundan tashqari loyihani ko'rsatishdan oldin siz Matiz uchun, hatto Matizni ishlab chiqish uchun ham anchagina mablag' va vaqt sarflaysiz va buni kamaytirish maqsadida siz asosiy funksionalni berib oladigan loyihani ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Masalan, A nuqtadan B nuqtaga yana nima olib borish mumkin? Bu mototsikl olib borish mumkin yoki bo'lmasa velosiped, hatto o'ylab qarasak, samokat ham olib borish mumkin. Siz samokatni ishlab chiqish uchun Matizni ishlab chiqishga qaraganda 10 barobar kamroq mablag' va kamroq vaqt sarflashingiz mumkin. Lekin bu ham o'sha funksionalni qisqa vaqtda berishi mumkin bo'ladi. Ya'ni avvalambor siz samokatni ishlab chiqasiz, samokatni bozorga taqdim qilasiz, bir necha mijozlaringizga undan foydalanib ko'rish uchun hatto tekinga berasiz va shu mijozlardan ularni fikrlarini eshitasiz. Ya'ni samokat tezroq yurgani yaxshi edi yoki bo'lmasam sekinroq yurgani yaxshi edi. Qulayroq bir samokatni o'zi bo'lmasdan bir o'tiradigan joyi bo'lsa-da, sideniyasi va o'shanda o'tirib keta oladigan samokat bo'lsa, deb ulardan fikrlarini eshitishingiz mumkin. Va bundan keyingi qadamda siz samokatni yaxshilashtirib, unga motor qo'yib, uni mototsiklga aylantirishingiz mumkin. Va bundan ham keyin mototsikl 2 ballonli mototsikl, 3 ballonli mototsiklga va 3 ballonli mototsikl keyinchalik Matiz mashinasiga aylanib, sizda qandaydir bir produkt, ya'ni tayyor loyihangiz tayyor bo'ladi. Xo'p, endi olaylik, qanday qilib mablag'siz va qisqa muddatda loyihani tekshirish mumkin. Siz avvalambor buning uchun qandaydir gipoteza qo'yasiz. Gipoteza, ya'ni taksi masalasiga qaytadigan bo'lsak, Jizzax shahrida taksistlar juda ko'p va unga talab juda katta, lekin taksi tarqatadigan ilova yo'q. Ya'ni Jizzax shahrida taksi ilovasini yo'lga qo'yish bu biror bir katta gipoteza bo'lishi mumkin. Va bu gipotezani kichkina gipotezalarga bo'lishingiz mumkin. Ya'ni shu taksi ilovasi rostdan ham Jizzax shahriga kerakmi yoki kerak emasligini aniqlashtirish uchun siz buni tekshirishingiz kerak. Tekshirish uchun boya aytganimizdek, albatta loyihani ishlab chiqishingiz va loyihani taqdim qilishingiz mumkin, kichkinagina qismini, yoki bo'lmasa siz so'rovlar o'tkazishingiz mumkin, ya'ni so'rovnomalar va suhbatlar. Buning uchun sizni loyihangizni kim ishlatishi mumkinligini aniqlashtirishingiz kerak. Masalan, kundalik ishga borib keladigan, taksida borib keladigan odamlar sizni loyihangizni, ilovangizni ishlatishi mumkin. Va shunday odamlarni topib, bu sizning do'stlaringiz yoki yaqinlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shunday odamlarni topib, ular bilan suhbat o'tkazasiz. Ya'ni suhbat bu yerda qanaqadir sizga shunday ilova kerakmi degan savol ko'rinishida emas, balki siz qanchalik taksidan ko'p ishlatasiz, ya'ni har kuni ishlatasizmi, shahar bo'ylab ko'p harakatlanasizmi, buning uchun qancha pul sarflaysiz va taksi masalan uyingizdan kelib olib ketsa, siz ko'proq pul to'lashga rozimisiz va shunga o'xshagan savollar bilan, ya'ni to'g'ridan to'g'ri ilova haqida, g'oyangiz haqida savol emas, balki g'oyangizga eltuvchi savollarni berishingiz kerak va mijozdan uni muammolarini aniqlashtirib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni startup deganda bu muammoning yechimi
Muammo esa mijozlardan aniqlashtirib boriladi va uni siz yechib, ularga biror bir qiymat olib kelib, keyinchalik u orqali siz biror bir mablag' topishingiz mumkin bo'ladi. Endi qanday qilib startapingiz yoki loyihangizni baholash istiqbollarini aniqlashtirishga keladigan bo'lsak, loyihangizni istiqbolini bilishdan oldin siz loyihangiz rostdan ham bozorga kerakmi yoki kerak emasligini aniqlashtirishingiz lozim. Ya'ni yana xuddi shu eski savolga qaytamiz, so'rovnomalar orqali buni aniqlashtirishingiz mumkin bo'ladi. Istiqbolni bir necha metrikalar bilan o'lchash mumkin. Bu foydalanuvchilar soni, ya'ni reklama qo'yib, keyin reklama orqali pul ishlash yoki bo'lmasam foydalanuvchilarni sonidan tashqari ularni to'lay oladigan puli, ya'ni siz ko'rsatayotgan servis uchun, siz berayotgan qiymat uchun ularni to'lay oladigan puli va shunga o'xshagan boshqa metrikalar orqali siz loyihangizni baholashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, maktab o'quvchilari uchun loyiha ishlab chiqyapsiz va maktab o'quvchilarini uchun loyiha bu albatta maktab o'quvchilari asosiy foydalanuvchi hisoblanadi. Masalan, kundalik.uz yoki kundalik.com saytini oladigan bo'lsak, bu maktab o'quvchilari uchun mo'ljallangan. Buni asosiy auditoriyasi, ya'ni asosiy bozori bu maktabda o'qiyotgan odamlar va maktabda ishlayotgan odamlar. Ya'ni o'quvchilar, ularning ota-onalari. Buning uchun siz birinchi bo'lib dars berayotgan joyingizda, ya'ni loyihani amalga oshirayotgan joyingizda qancha odam shu yosh oralig'ida bor, ya'ni qancha odam maktabda o'qiydi yoki ishlashini aniqlashtirib olishingiz kerak. Masalan, bu shahar miqyosida bo'ladigan bo'lsa, shaharda nechta shuncha odam borligini, agarda bu davlat miqyosida yoki butun dunyodagi loyiha bo'lsa, butun dunyoda qancha odam potensial shu istiqbolli auditoriyaga to'g'ri kelishini, bozorga to'g'ri kelishini aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Masalan, shu kundalik.uz'ni O'zbekistonda yo'lga qo'ymoqchi bo'lsak, aytaylik 5 million odam maktabda o'qiydi va o'qituvchi bo'lib ishlaydi va ularni taxminan 1 millioni sizga loyihangizga pul to'lashga rozi. Ya'ni 1 million odam sizni loyihangizdan foydalanishingiz mumkin. Aytaylik, ular har oyda loyiha uchun 5000 so'm to'lashga tayyor. Ya'ni 5000 so'mni 1 millionga ko'paytiramiz va bu sizni istiqbolli har oyda ishlab topa oladigan pulingiz miqdori bo'lib chiqadi albatta. Va bu o'ziga qarab ko'payishi yoki kamayishi mumkin. Albatta bu boshida 1 million odam emas, balki 100 ta odam bilan ham ishlashingiz mumkin va 100 ta odamdan 5 million so'mdan pul ishlashingiz, 5 ming so'mdan har oyda pul olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam keyinchalik o'sib borganda va O'zbekiston miqyosidagi eng katta bozoringiz 1 million odam bo'ladi va ulardan har biridan 5 ming so'mdan pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Baholash metrikalaridan kelib chiqqan holda siz odamlarga qanchalik kerakligini va qancha istiqbolli bozor borligini aniqlab olasiz. Ya'ni boya aytganimizdek 1 million odam sizni loyihangizni sotib olishi mumkin, lekin agarda sizni loyihangiz bu paypoq kiyg'izadigan mashina va u 10 ming dollar turadigan bo'lsa, u hech kimga kerak emas. Shuning uchun ham avvalambor siz loyihangiz bozorga kerakmi yoki kerak emasligini aniqlash olishingiz kerak va keyin uni istiqbolini hisoblashingiz lozim bo'ladi. Albatta, yana xuddi shunday istiqbollarini va bozorlarini hamda loyihangiz kerak yoki kerak emasligini aniqlash uchun siz gipotezalar qo'yasiz va gipotezalarni so'rovnomalar orqali yoki loyihani bir qismini chiqazgan holda topishingiz mumkin bo'ladi. Va shu joyda loyihani eng kerakli qismini aniqlashtirib olishingiz kerak bo'ladi. Masalan, boya taksi servisida aytdik, foydalanuvchilarni A nuqtadan B nuqtaga olib borish. Yoki bo'lmasam istalgan bir boshqa servisdan olaylik. Masalan, Facebook odamlarning asosiy bu funksionalning asosiy qismi bu odamlarning muloqot almashishi, ya'ni o'zaro muloqotlasha olishi va uning ichidagi guruhlar, o'yinlar yoki reklamalar, video lavhalar, rasmlar va boshqalar, bular hammasi ikkinchi yoki uchinchi darajali funksional. Eng asosiy funksional ularning muloqot almasha olishi. Yoki Telegram messenjerida ham xuddi shunaqa ularni muloqot almasha olishi, Telegram guruhlar, rasmlari, video lavhalar, kanallar va boshqalar hammasi ikkinchi yoki uchinchi darajali funksional. Siz o'zingiz loyihangizni ishlab chiqayotgan paytda avvalambor birinchi eng muhim funksiyalarni ishlab chiqishingiz kerak, aniqlashtirib olishingiz kerak va uni ishlab chiqishingiz kerak va sizni istiqbolli bozoringizga ko'rsatishingiz lozim. Va istiqbolli bozoringizda sizni foydalanuvchilaringizni kim ekanligini aniqlashtirib olishingiz kerak. Masalan, o'sha boya kundalik.uz deganimizda, kundalik.comda bu maktab o'quvchilari. Ya'ni siz ularning yoshini bilasiz, taxminan 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan odamlar, ularni pul topa olishini bilasiz, bilim darajasini va boshqalarni bilasiz. Ya'ni o'zingizni, mijozingizni aniqlashtirib oldingiz. Xuddi shunaqa loyihani ishlab chiqqaningizdan so'ng shu aniqlashtirib olgan mijozingizga shu loyihani taklif qilishingiz va ularni tekshirib, ulardan fikrini bilish olishingiz mumkin bo'ladi. Gipotezalarni tekshirish bo'yicha haqida gaplashdik. Ya'ni gipoteza bu Jizzax shahrida taksi servisini yo'lga qo'yish bo'lsa va uning ichidagi kichik gipotezalarni ham aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bu taksiga karta orqali to'lay olish xizmati. Lekin bu karta to'lay olish
qanchalik muhimligini aniqlashtirib olish kerak. Masalan, boya aytganimizdek, bu asosiy funksionalga kirmaydi, ikkinchi yoki uchinchi darajali funksionalga kiradi va bu ikkinchi yoki uchinchi darajaliligini ham aniqlashtirib olish kerak. Ya'ni siz A nuqtadan B nuqtaga yetkazadigan taksi servisini ishlab chiqdingiz va undan keyingi mashqlarni, undan keyingi qilinadigan vazifalarni ham aniqlashtirib olishingiz kerak. Shu joyda yana qaytib so'rovnoma va suhbatlarga yetib borishingiz mumkin. Ya'ni o'zingizni foydalanuvchilaringizdan, aytaylik 100 ta foydalanuvchingiz bor taksi servisingizni va undan so'ng shu foydalanuvchilardan so'rashingiz mumkin. Qanday to'lov usuli sizga qulayroq yoki to'g'ridan to'g'ri karta bilan to'lov bo'lishini xohlarmidingiz? Va xuddi shu joyda sizni nafaqat foydalanuvchilaringiz, balki taksi xizmatlarini amalga oshiradigan foydalanuvchilaringizdan ham so'rashingiz kerak. Ya'ni sizga to'lovlarni taksida karta orqali qabul qilish qulaymi yoki yo'qmi deb suhbat o'tkazib, oxirida o'zingizning gipotezangizni aniqlashtirib olishingiz kerak. Ya'ni gipoteza kerakmi yoki kerak emasmi? Bugun siz bilan gipotezalarni, g'oyalarni tekshirish va bozorni aniqlashtirish haqida gaplashdik. Siz bilan Dilmurod bo'ldi. Sizni loyihangizda, g'oyangizda va umuman olganda ushbu 100 g'oya loyihasida ishtirokingiz va safaringizda zafar va omad tilab qolaman. Muhimi, xato qilishdan qo'rqmang, gipotezalaringizni tekshiring va o'zingizni ustingizda ishlang.